Kecha sim qoqmading, kun bo'yi kutdim. Qo'limdan tushmadi telefon tunda ham. Ovozing eshitsam yaxshi uxlardim, og'rib qolmadingmi? O'yladim bolam. Ish deb jon kuydirib yurasan doim. Zahmatlar charchatib qo'ymasin deyman. Saqlasin hasad u qasddan Xudoyim. Bolam, tushimda ham g'amingni yeyman. Seni yo'qlab keldi kecha bir ayol. Qizi she'r yozarmish, maqtadi, toldim. Bolalik paytingga chorladi xayol. Shoir bo'lganingni sezmay ham qoldim. O'kingan bo'lsang ham endi kim bilar? Ro'zg'orim yukini birga tortganim, o'ylasam ko'ksimni cho'g'dek kuydirar. Suygan kitobingni o'tga otganim. Qachon, qayerlarda she'r yozding qizim? Kimlardir yuribdi qizini maqtab, shoir qildimikan beshik boshida, oyning nurlarida o'qilgan kitob. Orzuying nima deb so'ramadim ham. Sen mohir tikuvchi bo'lasan dedim. Mum tishlab yashagan shoirim bolam, aytgan so'zlarimga kirasan derdim. Kecha ko'p o'yladim, duolar qildim. Kunora sim qoqsang nima bo'lardi? Aytaman, ertaga pensiyam chiqar kun. Ukang telefoningga to'lab qo'yadi. Kecha sim qoqmading qizim, kun bo'yi kutdim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Saodat jurnalining bosh muharriri, shoira Munavvara Usmonova. Aktrisa, rejissyor va suxandon Nasibaxonim Ismoilova ijrosida o'qildi. E'tiboringiz uchun rahmat.